Qaynar qozon. Qaynar qozonda ichida nima bor aka buni? Ikkita tarafda bir xil tursa, mana shu Bittasini kellasini chiqaraversangiz nari tomon ketaverar ekanda. Degan bitta ma'lumot aka, qo'shimcha mana shu yemni ham qaynatayotganda aka, mana shunaqa ko'p boqadigan akalarimiz ahamiyat berish kerak. Tagi nima qilgan ma'qul? Men pol qilaymi yoki g'ish qilaymi yoki yer qilaymi? O'zingiz misol boqyapsiz, nima maslahat berasiz? Assalomu alaykum hurmatli Chorva bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz sizga obunachilarimizga xudo xolasa foydali, manfaatli video syomka qilishga akalar 100 boshli qo'y fermaga kelganmiz akalar. Bu yerda bir 100 boshdan oshiqroq qo'y sig'adi, lekin sizga bugun 100 bosh qo'chqorlarni akalar hozirgi paytda qanday boqilyapti? Bu 100 bosh qo'chqorni boqish o'zi osonmi? Akalar videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, har bitta yemini, hisob kitobini, nechta kilodan yeyapti, nima yeyapti, eng qizig'i nech pul daromad qilyapti. To'liq video syomkalar qilib beramiz. Mana shu video syomkamizni obunachilarimiz to'g'risini aytganda juda ham ko'p kutishgan. Biz hozir video syomka qilib beryapmiz. Bu video syomkamiz kerak bo'lsa butun O'zbekiston, qo'shni respublika, Qozog'iston, Qirg'iziston, Turkmaniston hamma joydan bizni kuzatishadi. Chet davlatda yurgan akalarimiz ham kuzatishadi. Xudo xolasa qo'yga qiziqqan, qo'y biznesini rivojlantiraman degan ko'kalarimizga bugungi video syomkamiz akalar maxsus bo'ladi. Mana shu akalarimizdan qayerga borsak, qo'y boquvchi akalarimizdan talab tushyapti. Iloji boricha ko'pchiliklari video syomka haligi nima desa bo'ladi, qildirishga bir e'tirozlarning sababi endi ko'z tegmasin deb akalar har bittalari mana ko'rib turgan bo'lsangiz qo'yga ishqiboz odam kommentariyaga akalar bitta mashalloh deb yozib qo'yasizlar. Chunki har bir obunachilarimizga nasib qilsin. Bu yerdagi buqa bu boshqa tema. Bu yoqda akalar 100 boshdan oshiq qo'y bir boshqa tema bo'ladi akalar. Videoni oxirigacha ko'ring. Kimga buqani syomkasi qiziq bo'ladigan bo'lsa, buqani syomkasini yoqib qo'yamiz akalar. Kanalga obuna bo'lib, like bosib, akalar kanalda rivoj uchun xudo xolasa bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Biz xudo xolasa 100 bosh qo'chqor hozir qanday boqilyapti, sizga to'liq ma'lumotlar beramiz. Qani ketdik bo'lmasam. Bizning mavzuyimiz mana shu qo'yxonada bo'ladi. Mana shu qo'yxonada akalar 100 bosh qo'chqor boqilyapti. Buni egalaridan ma'lumot beramiz. Hurmatli tomoshabinlar, xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Bilmagan endi nima desa bo'ladi? Biz bu video syomkaga misol uchun tayyorlanib, bir repetitsiya qilib kelmaymiz. Shunda kelamiz, to'liq ma'lumotlarni olib beramiz. Nech pul rasxod qilinyapti, nech pul yeyapti, hammasini Qur'onni qanday qurish kerak, chorvador akalarimizga foydali video bo'ladi. Bu yerda xudo xolasa mana shu qo'chqorlarni hozir 100 bosh qo'chqorni akamiz o'zlari qirar ekanlar. Mana shu o'zlarining fermalarida hech kimga ishonmasdan o'zlari qirar ekanlar. To'liq ma'lumotlarni beramiz. Biz Farhodjon akamizni qo'riqlatamiz. Manzilimizni eslatib qo'yaylik, Namangan viloyati, Namangan tumanidamiz akalar. Farhodjon aka keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alisher aka. Charchamayapsizmi? Mazangiz yaxshimi aka? Rahmat. Obunachilarimizga xudo xolasa aka bu qo'chqorlarni bir qator ma'lumotni beramiz, xudo xolasa. Endi bu yerda boqilayotgan qo'chqorlar asosan katta qo'chqor boqiladi. Bu yerda katta qo'chqorlarni agar mabodo narx qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxini ham akalar telefon raqamlarini qo'yib ketamiz. Naslga deysizmi, to'y marosimga deysizmi, hamma akalar go'sht yo'nalishiga deysizmi, barcha turdagi qo'ylarni yetkazib beramiz. Farhodjon aka, mana boshida aytib ketaylik. Bo'lmasa ma'lumotlarni sekin-asta siz bilan tanishib o'tiramiz. O'zimiz iloji boricha kadr orqasiga o'tib olamiz. Shunda sizga yetkazib berishimiz osonroq bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlar, mana shinam qo'yxona akalar. Bu yerda hozir 100 bosh qo'y boqilyapti. Ikkinchi etaj akalar hashakxona. Buni xudo xolasa egalaridan ma'lumot beramiz. Qo'rada birinchi o'rinda etap-etap boshlaylik. Qo'ra qurishda nimalarga ahamiyat berish kerak, to'liq ma'lumotlarni akamizdan so'rab o'tamiz. Farhodjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yana bir bor qarang, mana bu qo'rangizni hozir bizga bir qisqacha tanishtirib qo'yasiz. Chunki bu video syomkamizga kerak bo'lsa aka, butun O'zbekiston ko'radi aka. Xudo xolasa. Bu qo'ramizda aka hozir necha boshga mo'ljallangan, necha metrga qurilgan, nimalarga e'tibor berish kerak aka? Hop aka, xudo xolasa qo'ldan kelgancha ma'lumot beramiz. Xato kamchiliklari bo'lsa oldindan uzr so'raymiz akalar. Hop, qo'ramiz balandligi 3,5 metr. Baland qilib qilingan. Baland qilib qilingan. Havo yaxshi aylanib turish uchun, hop, tagidan gazlar chiqib turadi har xil. Oyoq kasalliklari, o'ziga har xil kasalliklarni yuqtirmaslik uchun o'sha baland qilib qo'yilgan. Portichkalari bor aka. Bu tarafda ham portichka bor, ichkari tarafda ham portichkasi bor. Hozir faqat yozga mo'ljallanganmi aka shunda? Yo'q, qishga ham mo'ljallangan. Mana shu yerga bitta pris tashab ketiladi. Shunday razmerlari bir xil. Somon prismi, mosh prismi shuni tashab qo'yasiz, bekiladi aka. Keyin salafan shuni tortsangiz qishiga ham mo'ljallangan. Qishiga ham bo'laveradi. Qishiga ham bo'laveradi aka. Lekin yozda asosan iloji boricha balandligi, endi siz
tushuntirib berishingiz bo'yicha balandligi baland 3,5 metr bo'lyapti. Xuddi shunaqa. Shunda orqa tomonlari polni portichka bilan ochiq, oldi ochiq bo'lyapti shunda. Ha, oldi ochiq aka. Endi akalar ko'ryapsiz, havo aylanishi zo'r, qo'chqorlar mazza qilib yotadi. Havo salqin, tepasi loy bilan bosilgan aka. Loy bilan Shunda bosilgan aka. necha metr hozir bu? Hop, примерно 50 metr chiqadi aka. Qo'yxonani o'zi 50 metr. Ha, 50 metr. Hop, bu qo'ramiz ichiga keladigan bo'lsak 5 metrga 5 metr. 5 metrga 5 metr joyda Ha. turibdi hozir. Shunaqa aka. Aka qarang, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, 5 ta qo'ra bo'lyapti shunda. Ha, mayda ham bitta bor. Vaqtinchalikka mabodo qo'yimiz ko'payib ketadigan bo'lsa, shunday qilib to'sib yorib, hozircha joyimiz tanqisligiga mana shu yerda hashak qilib turibmiz mana yerda. Hop, qo'yimiz ko'payib ketadigan bo'lsa, mana shu yerda ham bir 10 ta, 15 ta qo'y sigirdan qilib qo'ysa bo'laveradi aka. Endi Farhodjon aka, bu yerda qo'ralarda necha metrga necha metr dedingiz? 5 metrga 5 metr. 5 ga 5 joyda nechta qo'y turibdi? Hop aka, mana shunaqa 80 kilodan 100 kilolik qo'ylarga hop 20 tadan 18 ta qo'y sig'oradi mana shu qo'ramizga. Turibdi. Ha, turibdi mana shu yerda. Ha, 19 tadan 20 ta turibdi mana aka mana shu yerda. Mana 19 tadan 20 tadan qo'y turar ekan. Endi mana bu mahsulotlarga iloji boricha umri uzoqroq bo'lish uchun iloji boricha siz konteyner mahsulotdan qilingan ekan. Xuddi shunaqa. Konteyner mahsulotlarni akalar tayyor holatda ham sotadi. 230 bo'ladi. Zakaz qilishingizga qarab, balandligini iloji boricha mana o'sha aytganimizdek 45-50 sm, 55 sm gacha qilsangiz qo'chqorlar bemalol yeyaveradi akalar. Iloji boricha kattaroq qo'ygan yaxshi-da, o'zingiz misol boqishingizga. Ha aka, shunaqa. Menga keyinchalik sug'oradigan qilib, ixcham qilib qo'yib qo'ysa ham bo'laveradi aka. Hozir qarang, o'rtalarda taxtalar ishlatilgan. Endi nima desa bo'ladi? Hamma ham misol sharoitiga qarab, kimdir aka, mana shu ikkita qo'rani bitta qilib, misol 10 metrli qo'ra qilishi mumkin-da. To'g'risi gap. Kimdir shuni sizniki singari akalar oldi ochiq qilib, tomi 2 etajli hashakxona qilib, mana shunday qilish mumkin. Eng muhimi qo'ra qilganingizda asosan akalar qo'ylar gazda turmasligi kerak aka. Xuddi shunaqa. Ha, gazlanib ketadi, qo'y issiqlik chiqaradi. Qiynaladi aka qo'ylar, ayniqsa oyoq kasallik rosa ko'payadi. O'shanga portichkalar yopasizlarmi, qishda yopmaysizlarmi? Qishda yopamiz aka. U taraf tepada ham portichka, o'shani ko'rsatmadingiz. Tepada ham asosiy o'shoqda portichka. Bunday qilib ko'rsataylik aka, mana yo'laklari bor ekan o'rtada, mana qarang. Yo'laklar bor. Mana. Ashida ham atay portichka tashab ketilgan aka. Mana akalar. Orqa tomoni ham ochiq ekanda buni. Shunda bitta pris tashab qo'yiladi, shu yopiladi aka. Qish kunida. Ha, qish kunida. Lekin portichka ochiq tursa ham jam muzlatib olmasa kerak. Yo'q, unaqa emas aka. Hozir qo'chqorlarimizni ham akalar sizga bir qator ko'rsatamiz. Eng qizig'i mana yo'lak qilib, mana bunday qilsa ham bo'ladi. Mana bu yog'iga qilsa ham bo'ladi. O'xirda. Ha aka. Endi akalar ko'ryapsizlar, 5 metrga 5 metr joy. Mana bu yo'lagimiz menimcha shu 1 metr qolganmi? Bu 1 metr, 1,5 metr chiqadi. 1,5 metr atrofida. O'shanda bemalol mana bu joyda yemlarni tayyorlab, mana bu joyga kirib, bemalol u tomonga, bu tomonga qarasangiz bo'laveradi. Endi Farhodjon aka, bunga hozir qarang, yem berayotgan jarayonlarimizni ham olamiz. Qo'chqorlar bilan bir qator tanishtirib chiqaylik aka boshidan, ha? Xo'p aka. Bu Qirg'iziston qo'chqorlar, menimcha ikkita qo'ra. Ha, Qirg'iziston Bishkekdan kelgan, xudo xolasa, mana shu ikkita, u tarafda yana sheriklari bor, 10 ta. Ana akalar, qo'chqorlarga baho bering akalar. Yeyish yaxshimi aka hozir? Xudo xolasa zo'r, ha. Yeb ichishlari zo'r. Gemdan qaytdan etdi bo'lmaydi aka. Bo'kdan etdi ham bo'lmaydimi bularda? Yo'q aka, xudo xolasa, unaqa bo'gay olib kelganimizdan biri birortasi bo'kka yo'q. Bo'kkani yo'q. Rejim bilan qaralsa, umuman bo'kish holati bo'lmaydi. Hozir bunga ukol vaksinadan nima qilish kerak? Aytib o'tamiz akalar. Chunki olinganda akalarimiz nima qilinganini ham aytib o'tamiz. Akalar, mana bunda 20 ta akalar Qirg'izistonni qo'ydi. Bunisida ham akalar 20 ta. Endi ichidan aka naslga yoki to'y marosimlarga menga bittami, ikkita mana qarang, naslga zo'r ishlaydigan qo'shib. Zo'r aka, mana shu qo'ylar. Halolligini ko'ring. Shuyaylik. Dumbalari ham hamma joyga kelishgan aka. Agar naslga jo'natib ber deysa, bitta hamtasini video qilib naslga chiqarib beraverasiz. Bemalol aka, Telegram orqali aloqaga chiqsa, xudo xolasa videolarni qilib alohida tashab ham beraveramiz. Egalar raqamlarni ofitsialda yoki kommentariyada qoldirib ketamiz. Naslga mana Qirg'izistonning qo'chqorlarini so'ragan aka ukalamizga. Mabodo endi bu misol uchun aka qo'ydi reklamasi emas, lekin kimgadir misol uchun kerak bo'lib qolishi mumkin. Ishonchli joydan, garantiyali joydan bunaqa elita qo'chqorlar kerak bo'lib qolishi mumkin. O'shaning uchun akalar qo'llab-quvvatlab poddeshka qilib oxirigacha ko'ring, yemlarni ham berib o'tamiz. Bu o'zimizning hisor zotlar aka. Ha aka, shu tojik paroda qo'ylar, xudo xolasa. Mana bu ko'klarni ko'ring. Ehson marosimlarga, ko'k qo'chqor ataganlarga. Mana shu qo'chqorlarni ko'ring. Endi Farhodjon aka, bu qo'ralarda nechtadan turibdi hozir? Aka, bu yerda 15 ta, bu tarafda 20 ta, 18 ta shunaqadan turibdi. Endi sotyapmiz. Kelgan odamlar kelib olishyapti, kiloga, taroziga, oyog'icha sotyapmiz. Sekin-sekin, xudo xolasa, joyida qilib. Xo'p, aka, biz dehqonmiz, olib sotar emasmiz. Xo'p, 5 oyda
6 oy shunaqa boqib sotamiz, kattaroq qo'ya olamiz o'zingiz aytganingizdek. Qo'ydan foyda yaxshi, lekin. Xudo xolasa zo'r. Inshaalloh shuncha qo'yingiz turib, qo'yda baraka borda Allohim barakani berib qo'ygan kelar. Mana ming tilasalar qo'yib qo'yilibdi akalar. Bularga aka hozir yem berish tartibini aytib o'tishdan oldin aka hading. Bularga qarang, kelganda nima ishlar qilingan, qachon kelgan bular? Aka bular xo'p 5-6 oy bo'lyapti. 6 oycha bo'lib qoldi. Mana shu o'zimizni hisorlar kelganiga, ular qirg'iz qo'ylar kelganiga 3 oy bo'lyapti. 3 oydan beri yemda turibdi. Shu yerda shunchalik natija. Shunchalik, xudo xolasa yemlarni hozir ko'rsatib o'tamiz. Bular ham hammasi yeb ichishi zo'r. Shu berayotgan yemimiz zo'r. Ukor dorisini, vaksinasini, mana shu oyoq yerlar quruq tursa, xudo xolasa umuman qo'ylarimiz ishtahadan qolmaydi. Farhod aka, endi bitta gapda. Hozir ko'pchilik obunachilarimiz kommentariyaga ham ko'p yozishadi. Tagi nima qilgan ma'qul? Men pol qilaymi yoki g'ish qilaymi yoki yer qilaymi? O'zingiz misol boqyapsiz. Nima maslahat berasiz shuni? Aka, misol biz enchadan bir mana shu yerda boqamiz. Eng asosiysi yer quruq bo'lish kerak. Quruq bo'lish uchun men ham ko'ryapman, Instagram har xil joylarda ma'lumotlarda, tagini o'yib shibin qilgan yaxshimi, turpoq tashlagan yaxshimi deyishyapti. Ko'pchilik mendan ham tajribaliroq aka-ukalarimiz aytishyapti. Berayotgan yemimizga bog'liq ekan. Eng asosiysi berayotgan yemingiz qanchalik bo'lsa, misol biz yerda boqyapmiz, shu paytgacha xudo xolasa yengil oyoq og'riqlar bo'lyapti, bir ikkita. Ular davolayapmiz. Bar bo'ladi-da, endi 6 oy mobaynida aka. Shunaqa aka. Yer bo'lgani yaxshi biz uchun. Yer bo'lgani yaxshi. Endi kimdir shu shibin tashlabdi, ustiga bir shunchacha tuproq qilyapti. 20 sm o'yib turib, ustidan shibin tashab, ustidan turpoq tashab qurishyapti hozir momentda. Endi aka, bu qarang, endi sizda proyektingiz misol uchun yemga tayyor qo'chqorni olib, o'sha misol uchun 11 oylikdir, 10 oylikdir qo'chqorni olib, shu 6 oy boqib, shuni sotish, kimdir misol uchun birinchi etapni qiladi. Qo'ziligini olib, u xuddi sizlarga o'sha boquvchilarga beradi ko'pchilikda. Endi ikki xil yo'l bilan boqsa ham bo'ladi akalar. Xuddi shu. Endi buni qo'chqorlarda akalar hozir 6 oy bunisiga, 3 oy bunisiga bo'lgan. Eng qizig'i bular nima desa bo'ladi? Evermekni bir qator o'sha albenini evermek qilingan, aka. Evermekni qilingan, chunki hozir ma'lumot o'rnida aytib ketamiz. Evermek yo'lda podkoja deydi, terini orasiga bo'yniga qiladi. Albenda akalar og'izdan suyuqlikni ichkiziladi akalar. Bunga qanaqadir vitamin qilmoqchi bo'lsalaring, sonni tagi yoki quyrug'ini tepasiga go'shtli joyiga qilinadi. Qanaqangidir butasoldir, balki multivit qilishi mumkin, kimdir miostej qilishi mumkin. Endi bu qo'chqorlarda ishtahasiga, hazm yo'lini yaxshilashga ko'p qo'chqorlar arpa bersangiz, bug'doy bersangiz, butun o'tkazib yuboradi. Shuni o'tkazmaslik hazm yo'lini yaxshilashga ham ko'pchilik shunaqa qiladi. Endi Farhodjon aka, buni hozir olinganda bu qo'chqorlar qarang. Misol uchun mana shu qo'chqorlar 3 oy bo'lgan bo'lsa, hozir ekitishga o'tdimi bular? Oldi ekitishga endi o'tyapti aka. Olganimizda hammasi qo'zi tishida, endi orib ekitishga o'tyapti. 13 oy, 14 oyda, uzoq ketsa 14 oyda chiqadi. Bu degan 10 oylikda olingan ekanda. Shunaqa aka. Qarang, hozir 10 oylik kelganda qanchadan yem bilan boshlangan? Mana shulardan misol qilaylik. Oddiy chini bor. Kichkina qatiqcha degan oddiy chinimiz. O'shanda ozginadan berganmiz, boshida boshlanishiga, bo'kib qolmasligi uchun. O'shanda qaynatilgan yemimizni o'shanda sekin-sekin boshlab, hozirgi momentga kelib, mana shu holatda 1 kilodan yeyapti bir mahaliga. Bir mahaliga. Hozir o'sha yemingizni ham ko'rsatamiz, o'sha yem qanaqa yemligini ham bo'ldi. Aytamiz-a, xudo xolasa. Xudo xolasa. Endi obunachilar etap-metap beriladi. Bunga bir sirazi katta qo'chqor olganingizda sirazi bosib berilmaydi. Etap-metap ko'tarib boriladi-da. Misol aka, qancha mobaynida shu bir kosadan beri qo'shib borilgan? Xo'p, aka, biz asosan qo'yni go'ngiga qarab ajratib olamiz. Qancha yeyapti, o'ziga yaxshi olyaptimi, yuqyaptimi, o'shanga qarab sekin ko'paytirib boraveramiz. Kam yesa, qo'y o'zi tashlanadi oxirga ham. To'ymay qoladi. To'ymay qoladi. O'shanga sekin-sekin qo'shib boraveramiz. Bo'ktirib qo'ymasak bo'ldi asosan. Asosan bo'kmasa, endi holatiga qarab, misol uchun axlatdan bilsangiz ham bo'ladi. Agar ichi suyulib ketadigan bo'lsa, ko'p yeyapti. Hop, eng asos ko'p mana shunaqa ko'p boqadigan akalarimiz ahamiyat berish kerak. Bitta qo'y ochoqpat bo'ladi, bitta qo'y kamroq edi. O'sha qo'ylarni alohida qilib ajratib qo'yishsa, ko'p yeydigan qo'ydi ko'p yeydigan, misol baquvvat qo'ylar surib ko'p yeb qo'yadi-da, misol 1 metr joyda egallab olib, ko'p yeb qo'yganda
o'sha buk holatlari kuzatiladi. O'shanga ahamiyat berib, alohida qilib boqsa Bu yaxshi narsa bo'ladi. rejimga kiradi, to'g'rimi? Rejimga, Tepasida qarashga kiradi, Qarashga kerak. e'tiborga kiradi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa aka. Chunki e'tiborga kiradi akalar. Hamma narsa endi buni o'g'irga yemni solib qo'ydingiz bo'ldi, chiqib ketdingiz degani emas. Buni tepasida bitta nimjonni surib, misol 10 ta qo'y yeydiganda 9 tasi, 8 tasi yeyish mumkin, to'g'rimi? Shunaqa aka. O'shaning uchun akalar qo'ydi tepasida mehrini berib, akalarimiz o'zlari qarashar ekan. Hozir aka birinchi keng hashagidan boshlaylik. Nima berayotganingiz bitta ko'rsating aka. Xudo xolasa. Endi akalar kommentariyaga yozib keting. Nima xato kamchiliklarimiz bo'layotgan bo'lsa kommentariyaga yozib ketasiz. Bu silos qo'yga emas, bu? Bu molga aka. Molga. Ha, bolalarimizga. Bu tarafga qo'yimizga aka. Mana qo'yimizga berilayotgan hashak. Endi Mana aka. mana. Aka, buni tarkibida nima bor endi? Xo'p, aka, buni tarkibida silos bor, moshpalak, hop, yer yong'oq, bida va ozgina somon. Uchalasini aralashtirib beramiz. Shunda 4 xil narsa bo'lyaptimi? 4 xil narsa aka. 4 xilda aralashtirib drabilkadan chiqariladi? Ha, drabilkadan chiqarib, maydaroq qilib beramiz. Mana akalar. O'shanda ishtaha bilan yeydi, xudo xolasa. Mana qarang. Yemin hashagini o'zida ham ancha kaloriyal narsa bor ekanda, qarang. Yer yong'oq, mosham bormi? Mosham bor, ha. Mosham bor, ozgina silos ham bor, somon ham bor, bida ham bor ekan. Mana bu aka menimcha eng to'g'ri tanlov. Ko'pchilik silos bersam bo'ladimi deyshadi. Endi asosan mana shu omiqni yemni men o'zim ham sizga tavsiya qilaman. Chunki o'zimiz ham qo'y boqamiz, bilasiz. Aka, buni yemni oldin berasizmi, keyinmi? Keyin beramiz aka. Yemini yeb olgandan keyin beramiz. Kechasi bilan yeb yotaveradi mashina. Yeb chiqadi kechasi bilan aka. Bo'lmasam aka, hozir bu yerda 100 bosh qo'y bor dedingiz, 98 ta dedingizmi? Ha, 98. 98 bosh. 98 ta qo'ydi aka. Hozir yemni oldiga boraylik bo'lmasam, ha? Bo'ldi aka. Hozir yemini akalar to'g'risiga bu video syomkamizda misol uchun shuncha qo'ydim, hamma ma'lumotni olganimizcha to'g'risiga nimadir esdan chiqib qolishi mumkin. Kommentariyaga обязательно yozib ketasiz. Chunki kommentariyani o'qiymiz. Har bitta kelayotgan kommentariyani o'qiymiz. Shuning uchun kommentariyaga nimadir esdan chiqqan bo'lsa, nima savollaring bo'lsa yozib ketasizlar akalar. Mana bu qaynar qozon. Qaynar qozonning ichida nima bor aka buni? Aka, buning ichida bida, hop, bug'doy bor, arpa bor, makka bor aka. 3 xil narsa. 3 xil. 100 kilo qurug'icha mashinga uvitamiz, suv quyib, mashincha o'tkazib qo'yamiz suvni. O'shani qaynatib beramiz aka. Hozir qarang, shunda bir solishda 100 kilo solasizmi? 100 kilo solamiz. O'sha yemimiz примерно 200 kilo bo'ladi-da, qaynaganda. Pishgan hisobiga, o'ziga suvni olib, xuddi shunaqa. Misol uchun, mana shu joylardan bo'ladimi? Xuddi shunaqa, mana shu joydan bo'ladi aka, suv quyganimizda, hop, pishganida mana shu yerga keladi. To'ladi. To'ladi. Demak, bu misol uchun 100 kilo yemni bitta solinsa, misol 10 ta qo'yga, misol hozir 100 ta qo'yga 100 kilo solinayotgan bo'lsa, 10 ta qo'yga 10 kilo solib turib 2 mahal bersa bo'lar ekanda, katta bo'lganda endi. Ha, katta bo'lganda. Asosiysi o'sha akalar me'yor, rejim bo'lish kerak asosan. Qanchadan berishingizga bog'liq, qo'yga qarab, sekin kichkina qo'zi boqadigan akalarimiz bor. Endi ko'p berib qo'ysa, bo'kadi. Bo'kkanda holat chatoq bo'ladi. O'shanga asosan rejim, sekin-sekin ko'tarishib olsa bo'ldi. Endi aka qarang, misol hozir obunachilarga bitta ma'lumotni aytib ketamiz. Qo'ziga iloji boricha mana makkani kamroq, bug'doy bilan arpani kepakkarlashtirib bersangiz ham bo'ladi. Endi bu hozir siz etapingizda, misol uchun biz sizni uyingizda boqilayotgan qo'yni ko'rganmiz aka, lekin bu narsa misol obunachilar ko'rsatmaganmiz. Ancha yildan qo'y boqasizlar, to'g'rimi? Shunaqa. Faqat katta qo'chqor stillari. Katta qo'chqor. Faqat shu to'y marosimlarga yoki katta semiz, qurbonlikka, haligi ehsonlarga, xullas tayyor bo'lib ketadi sizgidan, ha? Ha, shunaqa aka. Tayyor bo'lib ketadi. Demak, tarkibida akalar ko'ryapsiz. Bu hozir endi 100 kilo 2 mahalga degani 1 kilodan to'g'ri keladi, to'g'rimi? Shunaqa aralashgan holatda aka, mana kepak, hop, rap shirot berardik. Uni o'rniga hozir yangilik qilib simichka shirot beryapmiz. Mana shu ikkalasini aralashtirgan holatimizda bitta qo'yga 1 kilodan to'g'ri keladi bir mahaliga. Bir mahaliga. Ha, toza narsa beramiz. Xudo xolasa parvarish yaxshi. Mana kepakni ham eng tozasini beramiz. Suvni ham necha mahal berasiz aka suvni? Suv turadi aka oldida. Yangilab qo'yaverasiz. Ha, yangilab qo'yaveramiz. Asosan toza suv, toza suv. Tuz, hop, asosan mana shu suv turish kerak, ayniqsa issiq kunlarda issiqlab qoladi, ishtahadan qaytaveradi qo'ylarimiz. Hozir ishtahadan qaytgan yo'q, lekin yo'q, xudo xolasa yaxshi yeb ishlaydi. Aka, bo'lmasam, ishni boshlayvering, biz sizga savol beray va bo'ldi aka. Ha, hozir bir qopdan to'g'rasizmi shunda? Yo'q, bir qop emas aka. Bu kuchlik, ichini o'tkazib yuboradi qo'ylarga. Simichka shirot. Simichka shiroti bir 6 kilo, 7 kilo mana shu faqirda. Hop, bu 25 kilolik
Kepagimiz bo'lsa, primerni o'zimiz chamalab olganmiz, yarmi tushadi mashina. Yarmi. Ikki mahalga. Bir kunda bir qop kepak ketar ekanda. Bir qop ketadi aka. To'g'ri, tushunarli. Mana o'zi yarmini olishibdi-mi? Yarim tushadi mana shu holatda. Qancha muddatda qaynab bo'ladi menimcha? Mana shu bir 2 soat qaynaydimi? Ha, 2 soat qaynaydi aka. O'zi vaqtlar qaynagandan keyin o'chirib qo'ysangiz. Ha, o'zi sekin issig'i bilan qaynaveradi. Endi buni akalar mastavoga o'xshatib qo'yasizda buni. Misol uchun, ustini suv ko'mish kerak, shunchacha ko'mish kerak, chunki ko'mmasa tagiga olib qoladi. Buni qo'zg'aysizlar ham qo'zg'amaysizlar? Ha, aralashtirib turamiz aka, bo'lmasam tag olib qoladi. Qo'ylar eliga ko'ngliga tegib qoladi. Qozonni teshib ham qo'yadi, lekin. Ha, teshib qo'yadi aka. Teshib ham qo'yadi, mo'qrang. Hozir mana shu yemimiz 100 ta qo'yga ekan akalar, mo'qrang. Shuni aralashtirib, kurakda aralashtirasizmi shunda? Ha, sapko'y kurakda aralashtiramiz hozir. Aytmay qo'y. Mana akalar, aralashtirish jarayoni akalar. Endi bu qo'ylarimizga tuz qo'shasizmi bunga? Qo'shamiz aka, обязательно tuz bo'ladi. Tuz, ana mayin tuzi? Mayin tuz, o'zimiz tosh tuz ham turadimi, turmaydimi? Oxirida turadi aka, обязательно. Tuz qarang, boshidan boshlab tuz berilganmi? Ha, berilgan aka. Boshidan boshlab tuz berilgan ekan. Endi 2 kun, 3 kunda bir marta bir mahaliga mana akalar oltin gugurtni ozginadan qo'shib ketilar ekanda. Rasmini ko'rsatib qo'yaylik. Vetaptikalarda sotadi. Hamma so'raydi, qayda sotadi deb ko'pchilik. Vetaptikaga kirsalar mana 500 grammligi bo'ladi. Bu oltin gugurtaligi veterinarniki, to'g'rimi? Bu reklama emas aka ukalar, mana yozib qo'ygan. Hamma molga ham, qo'yga ham, otga ham hammasi. Lekin buni aka ko'p bermaysiz. Misol uchun hozir misol bitta qo'yga nomiga bo'ladi, masalan. Shunaqa aka. Bu qo'yda misol uchun ichidagi parazitlarni aniqladimi? Ha, parazitlarni o'ltirib, oshqozon ichki parazitlarni o'ltirib, jullari, tuklarini yaltirashiga mana shu ham mencha hissa qo'shadi aka. Buni ko'p berib bo'lmaydi. Yo'q, ko'p berib bo'lmaydi. Ko'p tavsiya qilmaymiz buni. Haligi 2 kun, 3 kunda bir marta bir mahaliga deyapsiz-a? Jichcha qo'shiladi. 3 kun ketma-ket beradiganlar ham bor. Har kuni beradiganlar ham bor. Bir hafta berib, bir hafta bermaydiganlar ham bor. Shunaqa aka. Hamma har xil endi. Bo'ldi. Endi hurmatli tomoshabinlar, hammaning stili har xil. Endi buni ertalabga bersangiz kerak, ha? Ha, ertalabga beraman. Ertalab berdim-da aka, nimaga? Bo'ldi, aralashtirib qo'ylarga solaveramiz bo'lsa aka. Mana. Mana qarang. Mana akalar. Mana akalar. Farhodjon aka, hozir buni bo'ldimi? Yo'q, hozir hammasini tarqatib olaman. Hammasini tarqatib turib, keyin bir joyga ko'p tushib qolsa bo'lmaydi-da aka, bu ham kuchli narsa. Kunjaraga o'xshagan narsa bu ham. Yaxshilab aralashtirib, keyin berilsa, xudo xolasa, effekti zo'r. Endi raps shirotdan beradi deyapsiz. Ha, raps ham beradi. Qanaqa ekan shu narsa? Men ham bermoqchiman. Zo'r ekan aka, qo'ylarning ishtahasini ochib, o'ziga kerakli mineral oqsillarni oladi aka. 40% proteinga ega bu ham. U raps shirotni qo'ydi shu yemlarni sotadigan joyda sotadi. Sotadi aka. Hamma joyda ham bo'lmaydi. Asosan talabga qarab olib kelishadi yemxonalarda. Katta yemxonalarga borsa, misol raps kunjara deyiladi, raps shirot deyiladi, ayrim joylarda raps kunjara deyiladi. Shunaqa. Kimdir hurmatli tomoshabinlar quruq beradi akalar, kimdir ho'l. Hammani boqish stili har xil. Endi bilganlarga bu fikr almashini, bilmaganlarga akalar bu o'rgatilma deyiladi akalar. Mana bir paqirda qo'shib yuborildi. Ko'p berish ham tavsiya qilinmas ekan. Hozir bitta aralashtirish. Videoda bor iloji boricha uzmasdan aralash ish qilavering akasiz. Aralashtirib iloji boricha uzmasdan olishga harakat qilyapmiz akalar. Realniy bo'lsin. Mana. Mana qarang, mana yem. Jonivorlar shuni yegandan keyin semiradi akalar. Ha, ekan, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab, like-ni ham orada bosib qo'ying aka. Ko'rib maza qildim degan obunachilarimiz like-ni bosib qo'yasiz. Bo'lmasa hozir aka, bu nima paqirga solasizmi buni? Buni paqirga solamiz aka. Paqirga solib, akalar bir qator tarqatilayotganini olaveramiz bo'lsa. Men shunda bitta pauza qilamiz, chunki polni aralashtirib olishadi, chunki vaqtimiz ko'p ketmasin. Keyin bitta ma'lumot aka, qo'shimcha mana shu yemni ham qaynatayotganda aka, molni axlatiga qarasalaring tirish chiqarib yuboradi. O'sha ham qaynatishga bog'liq akalar buni. Nimasiga? Ko'p akalarimiz aytadi, axlatidan tirish ketib qoladi. Bug'doy bilan arpa makka chiqmaydi-yu, o'sha yaxshi hazm bo'lmayotgandan yo ko'payib ketayotgandan dalolat beradi. O'shanga ham ahamiyat berilsin. Shu vitaminlar menga qarang, shu narsani to'liq hazm qilishga ham ozmas daxli bormi? Ha, bor aka. Ha. Vitaminlar ham. Shunaqa aka. Mana, bo'ldi, aralashtiraverang. Keyin video semkamizni boshlayveramiz. Oxirida yemimizni hisob-kitobini o'zi menimcha chama hisob-kitob qilib olgan bo'lsalaring kerak. Misol uchun hozir arpaning kilosi qayerlarda 3000, qayerlarda 4000, bug'doyning kilosi 2500, 3000, 3500 bo'lsa kerak. Makkaniki ham shunaqa 4000 atrofida hisob-kitobini qo'llaverasiz.
Shunda Makka bug'doy hammasi bo'lib 100 kilo tushadi, to'g'rimi? 100 kilo tushadi ekan. Qarang, qaysidir bittasi 30%danmi yo qaysidir bittasi Yo'q. 50%? Teppa-teng aka. Hammasi Bitta teppa-teng faqirimiz bor, o'shanda ikkitadan tashlaymiz ichiga. Ha, teppa-teng. Teppa-teng. Bo'ladi. O'shanda примерно 95-97 ni orasida endi 100 kilo deb o'tib ketyapman. 100 kilo tushadigani ham bor endi. Arpa ham, bug'doy ham har xil kelib qolyapti ichida. O'shanga 100 kilo, примерно 100 kilo tushadi aka. To'g'ri. Hurmatli tomoshabinlar, mana shu chelagimizda 10 kilo ekan akalar. 10 kilo, narigi tomoniga 10 kilo, bu tomoniga 10 kilo. Mana. Qo'shqo'llar tashlanishini ko'ring akalar. Bo'lib qo'yasizlarmi bir tomonda 12 ta? Ha, shunaqa aka, o'zi o'rganib oladi bir 2-3 kunda. O'rganib oladi. Ha, qaraysizlar, mana misol ko'p yeb qo'ymaslik kerak. Ikkita tarafda bir xil tursa, mana shu kellasini chiqarib o'rsangiz narigi tomonga ketaverganda. Ha, shunaqa aka. Mana akalar. Endi Farhodjon aka qarang, hamma ham misol har xil boqadi-da aka. Kimdir Makkani bug'doyni o'zini pishirib berish mumkin. Kimdir arpani o'zini shunday qilib boqsa ham bo'laveradi, lekin. Sharoitdan kelib chiqib, misol arpa bosib qo'yganlar bor, makka bosib qo'yganlar bor uyiga. Shunaqalar arzon chiqaveradi aka. Mana zotga zo'r aytadi akalar. Hammasi ham dod deb aytadi zotga akalar. Mana tavsiya qilamiz, olaverasizlar xolasa. Go'sht yo'nalishiga deydigan bo'lsangiz akalar, mana ehsonlarga, to'yga ham telefon qilishingiz aka, dastavka qo'yaverasiz. Dastavkalar bor, xudo xolasa. Mana aka, ishtahalarni ko'ring qo'ylardi. Mana tashlanishini ko'ring, Alloh. Mashalloh. Har bir obunachilarimizga nasib qilsin inshaalloh akalar. Kommentariyada qanaqa fikr mulohaza, qiziq bo'ladigan bo'lsa fikrlar aka yozib keting mana. Mana bu tomoni. Bundan keyin hasha hisob qo'yiladi. Bundan keyin hasha hisoblaymiz. Endi aka bu tarafga borganimizcha top-toza bo'lib qoladi hozir. Hozirgi paytda ham vazni aka menimcha 90 kilo plus oldi 100 kilodan ham og'irroq menimcha Farhodjon aka. Ha, shunaqa aka. 100 kilodan. Buni ichidan misol zotga ham sotilyapti. Sotyapmiz aka. Zotga ham telefon qilishaveradi. Mana bu hisorlar aka sergo'shroq bo'ladi. Mana ko'ryapsiz yo'g'onligini. Endi hisori bilan Qirg'izistondagini farqi bu suyagi baland turibdi aka. Buni aka go'shtdorligi go'shtdor turibdi aka. Bu tanalarni ko'ring, qalin qo'chqor. Go'shtdorlik foizi hisorida va unumdor bo'ladi. Bu kattaroq bu. Ular 6 oydan birin xudo xolasa yemda turibdi. 6 oydan bir. Endi hozir mana bu siz solavering. Bo'ldi. Mana bu yemni hisoblab turib 6 oyga ko'paytirib olmang aka. Bu endi etap-etap chiqib keladi. Boshida misol uchun 400 gram yegan bo'lishi mumkin, 300 gram yegan bo'lishi mumkin. Inshaalloh mana qo'y shuncha yildan qo'y boqasizlar, xudo xolasa qo'yda baraka bor aka. Xudo xolasa shunaqa aka. Baraka bor qo'yda. Qo'yda akalar birinchi o'rinda Allohimdan barakasini so'rab, chiroyli qilib boqsangiz sababini qilib inshaalloh aka, baribir baraka bo'ladi aka mana. Akalar mana to'kib ketib bo'lmaydi-da, mana shunday qarayoladi. Bu tarafda oz taqsimlab turish kerak. Bo'lmasam qo'yda bo'kish holatlari ko'p bo'ladi akalar. Biz ham boshida boshlaganimizda shunaqa bo'lgan, hozir обязательно taqsimlab yeb bo'lguncha qarab turish kerak yemda akalar. Holatiga qarab aka sotilaveradi hozir bular. Ha, sotilaveradi aka. Misol uchun aytaylik, misol uchun bitta qo'ydan misol uchun sotilmay turib, manancha foyda qiladi, palon foyda qiladi deb turib, hali vahima qilib yuborilmaydi akalar. Endi Allohim bersa aka, bu qo'ylardan chiroyli qilib foyda qilinadi. Baribir hammamizning maqsadimiz foyda qilish. Buni misol uchun 5 million atrofida olingan bo'lsa, 6 oy davomida bu yedi. Misol uchun hisob kitobini qilib, sizga misol uchun bu buqaga o'xshab 4 million, 5 million tashab ketmasa ham, o'rtacha eng past hisobda o'zimizning hisobimiz bo'yicha 1 million, 1,5 million, yo'lmasam 100 dollardan foyda qilganda aka 100 ta qo'ygan necha pulda bo'lyapti? Qo'y soniga, shtugiga foyda qilaveradi. Misol 100 dollardan foyda qilganda, endi bu misol uchun 100 dollar foyda qilyapti demaymiz. Bu vallohu alam hali sotilgani yo'q. Lekin ichidan sotilyapti. Necha pul atrofi sotilyapti hozir? Katta hisorlar qancha sotilyapti? Narigilar qancha atrofi sotilyapti? Aka, hisorlar 8 milliondan 9 million, 10 milliongacha sotyapmiz. Holatiga qarab. Qurbonlik ham sotdilar. Qurbonlik ham sotdik aka. Hop, kelishsa, ko'rishsin, tanlashsin, yoqtirib. Hop, taroziga ham qo'yib beraveramiz, oyog'icha ham qo'yib beraveramiz aka. Bu narigi Qirg'izistondagidan qancha sotyapsizlar? Ulardan aka uni ham sotyapmiz. 8 milliondan 12-13 milliongacha sotyapmiz aka. Ha, zotga ham. Alohida. Qo'y barakasi bor, ko'ryapsizlarmi akalar? Mana bu yemimiz ozgina qolibdi. Bu jonivorlarning ishtahasini ko'rasiz aka. Misol uchun misol kamini hisoblab berayapman-da, 100 dollardan qolganda ham o'zingiz o'ylab ko'ring, 100 ta qo'ydan necha pul qoladi aka? 100 dollardan qolganda. Mana aka, biznes qayerda? Endi kimga shu buqani ma'lumot to'g'ri kelsa ham, xudo xolasa berib o'tib ketamiz. Akalar, like bosib tursangiz, akalar kimga kommentariyada qiziq bo'ladigan bo'lsa yozib ketavering aka. Farhodjon aka bo'lmasam aka, xudo xolasa bir qanaqangi kommentariyalarda yozilgan fikrlarga qarab inshaalloh yana savol javob qilaveramiz aka. Bo'ldi, xudo xolasa. Akalar,
qo'ldan kelgancha ma'lumot berdik. Xato kamchiliklar bo'lsa, Yashang. obunachilarga Sizga ham rahmat. uzr so'raymiz aka. Hurmatli vaqtingizni olgan bo'lsak uzr, xudo xolasa mana shunaqa qo'ylarda, qo'ralarda qo'y boqish har bir obunachilarimizga nasib qilsin akalar. Ko'p shunaqa video syomkalar chiqarib turamiz akalar. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting, poddeshka qilib turing. Xudo xolasa sizga yaxshi qo'zilarda, qo'ylarda video syomkalarni qo'yib boramiz. Telefon aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bugungi kun hammangizga xayrli bo'lsin, qilayotgan ishlaringizga, chorvangizga Alloh taolo barakasini bersin. Keyingi syomkamizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.